Odatda daraxtlarning noqonuniy kesilayotgani bo'yicha turli noroziliklarni eshitamiz. Dasturimizga kelgan navbatdagi murojaat biroz boshqacha. Unga ko'ra Mirzo Ulug'bek tumani Oqibat mahallasi C1 mavzesida joylashgan 426 sonli bog'cha tashqarisidagi 13 ta daraxtning atrofi va yo'l chetidagi ariq betonlab tashlangan. Bog'cha atrofida yashovchi fuqarolarning so'zlariga qaraganda yo'lak noma'lum xomiy tomonidan avtoturargoh qilish maqsadida betonlangan ekan. Muxbirimiz tayyorlagan lavhada shu masala xususida so'z boradi. Maktabgacha ta'lim muassasasi atrofida joylashgan uylarda yashovchi bir qator fuqarolarning so'zlariga ko'ra, bu yo'lak noma'lum xomiy tomonidan avtoturargoh qilish maqsadida betonlangan ekan. Посмотрите отсюда до туда. Это взлётная полоса. Для чего сделали? И всё покрыли бетоном. Арык замуровали и сделали маленькие ниши, вот эти ямки, куда должна сливаться вода и идти по трубам. Кто будет эти трубы чистить, если пойдёт листья соберутся или грязь или дождь будет? То есть вода не знает, куда пойти. Здесь получилась просто-напросто стоянка. Для простого человека, который ходит с семьей, ему достаточно вот эти 1,5-2 метра. Но зачем еще лишние 3 метра? Это стоянка, по нашему мнению. Ночью пришли, убрали, открыли немного. Нас, конечно, тоже это не удовлетворяет. Нам нужно, чтобы вот эту дорожку оставили, так как она не выровняли. А вот эту половину части, где деревья, открыли и дали возможность, чтобы здесь было... Нормальная земля и воздухом дышали деревья. Daraxt dastlab mana bunday ahvolda edi. Fuqarolarning murojaatlaridan so'ng uning atrofi mana bu tarzda ochib qo'yildi. Lekin murojaatchi yuborgan suratga diqqat bilan qaralsa, mana bu chiziqlar daraxt atrofi avvaldan ochilishi rejalashtirilganini qaysidir ma'noda isbotlaydi. Hozirda daraxt atrofidagi beton taxminan 40 sm uzoqlikka surilgan. Bizga murojaat bilan chiqqan fuqarolarning so'zlarini tingladik. Navbat ikkinchi tomonga. Aytganimizdek, betonlash ishlari 426 sonli bog'cha atrofidagi yo'lakda olib borilgan. Xo'sh, bog'cha mas'ullari bu borada qanday fikrda? Kelganimda mana shunaqa asfaltlar qilingan edi. Lekin mana bu daraxtlarning atrofini sement qilishdi. Sementni qirqishdi. Menga birikta mamashalar kelib jaloba qilishdi. Nimaga daraxtlarni bunaqa sement qilishyapti deb. Men ularga tushuntirdim. Bu sement qirqib olib tashaladi. Keyin buni albatta daraxtlarni sug'aramiz dedim. Shu bog'chamizning territoriyasi juda yomon ob qoldi edi. Bolalar yurganda ham oyoq qayladigan darajada edi. Chunki o'nqir-cho'nqir kimga murojaat qilishimizni bilmasdik. Biza mindan rozi biz. Bizga juda yaxshi sharoit yaratib berdilar. Masalan, aruda suv oqmasdi. Bular hozir boshidan suvni ham bu yerga olib kelib, mana shundan suv o'tkazish niyatlari. Hali prosta tugamadi remontimizni. Remontimizni tugasa bir chiroyli joy bo'ladi, xudo xolasa. Eng kerakligi bolalarimizni xavfsiz joydan yurishadi. Bu yerda hech qanaqa stoyanka bo'lmaydi. Bu yerda qaytaga obodonlashtirib beryaptilar bular. Bog'chani kuchi yo'q, bu narsani o'zlik o'zi yonidan qilishga hech ham imkoniyati yo'q bog'chani. Mas'ullarning ma'lumotlariga ko'ra, bu yo'lak 1967-yilda qurilgan va shundan buyon umuman ta'mirlanmagan. Buni ushbu yo'lakning avvalgi holati tasvirlangan suratlardan ham ko'rish mumkin. Ma'lum bo'lishicha, yo'lakni betonlagan xomiyning farzandi mana shu bog'chaning tarbiyalanuvchisi ekan. Shu bois tadbirkor ota, ya'ni xomiy, bu ishlarga maktabgacha ta'lim muassasasi hududini obodonlashtirish maqsadida qo'l urgan. Shuningdek, u bog'cha yonidagi qurilayotgan binoning egasi. Uning aytishicha, ishlar hali yakuniga yetmagan. Taxminan 10-15 kunlar ichida bu yerda velosipedlar yo'lagini qurish, yoritgichlar o'rnatish, bog'cha chetiga gullar ekish ham rejalashtirilgan. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Xo'sh, umuman olganda daraxtlarning emin erkin o'sishi, qurib qolmasligi uchun 40 sm ochiqlik yetarlimi? Bu daraxtlarni kelgusida sug'orilishi uchun, bu daraxtlarga mahalliy o'g'it berilishi uchun sharoiti qoldirilgan. Agarda bu daraxtlarni tegacha beton bilan qilib yopilganda, albatta bu daraxtlarni o'sish uchun hamda ularni nafas olishi uchun hamda organik mineral o'g'itlarni ham boyitish uchun sharoit bo'lmagan bo'lardi. Fuqarolarning daraxtlarga, umuman atrof muhitga bo'lgan munosabatlari albatta quvonarli. Mutaxassis ta'kidlaganidek, daraxtlarning tanasiga qo'shib betonlangan holatlar ularga zarar yetkazishi mumkin. Shunday ekan, keling, bunday holatlarning oldini birgalikda olaylik.